assalomu alaykum hurmatli talabalar e, bugun mehnat iqtisodiyoti fanidan e, keyingi mavzuni o'tib boramiz e, bugungi mavzumiz ishsizlikning vujudga kelishi va uni bartaraf etish yo'llari mazkur mavzuda biz e, oltita reja asosida ya'ni mazkur mavzu e, ishchi o'quv dasturi asosida to'rt soatga rejalashtirilgan bo'lib birinchi qismida ya'ni ishsizlik haqida tushuncha va uni kamaytirishning ijtimoiy iqtisodiy mohiyati to'g'risida to'xtalib töv o'tamiz ikkinchisi ishsizlikning kelib chiqish sabablari va oqibatlari to'g'risida to'xtalib o'tamiz hamda o'zbekistonda ishsizlikning o'ziga xos xususiyatlari to'g'risida to'xtalib o'tamiz ishsizlik haqidagi tushuncha jahon moliyaviy iqtisodiy inqirozi davrida ishsizlik muammosi e, bo'lib o'tgan o'sha mazkur inqirozda jamiyatning eng in markaziy muammolaridan biriga aylandi zero yuqori darajadagi ishsizlik birligidan resurslardan to'liq foydalanilmayotganligini va aholi daromadlarining pastligini ko'rsatadi bu esa ijtimoiy sohada oilaviy munosabatlarda vaziyatning keskinlashuvi va jamiyat miqyosida norozilikning ko'payishiga olib keladi ya'ni mazkur inqirozda shundan dalolat bo'ldikki ya'ni to'liq resurslardan mavjud tabiiy resurslardan to'liq foydalanilmaslik va aholi daromadlarining buning natijasida pastligi natijasida shu resurslardan iste'mol qilish mahsulotlarini ishlab chiqarish darajasi pastligini ko'zga tashladi iqtisodiy nuqtai nazardan ishsizlik deganda bu ishchi kuchining ish joyi bilan ta'minlanmaganligi va natijada uning biror bir qonuniy daromad manbaiga ega bo'lmasligining aniq holati tushuniladi ishsizlik makroiqtisodiy iqtisodiy muammolarga taalluqli hisoblanadi sababi ya'ni butun mamlakatda jarayonlar natijasida vujudga keladi ya'ni ma, butun mamlakatda iqtisodiy ijtimoiy ta'sir ostida vujudga keladi ishlab chiqarishning kamayishi aholi sonining kamayishi tug'ilish kamayishi aholining migratsion harakati ya'ni bir hududdan ikkinchi hududga ko'chmasligi yoki ko'chib ko'p ko'chib kelishi turli ya'ni iqtisodiy ijtimoiy jarayonlar natijasida vujudga keladi mamlakatning xo'jalik va iqtisodiy hayotiga ta'sir ko'rsatadi ya'ni ishsizlikning vujudga kelishi turli aholining ham uy xo'jaligida ham iqtisodiy hayotiga ta'sir ko'rsati shuni nuqtai nazardan ishsizlik bu makro iqtisodiy darajadagi muammo hisoblanadi ishsizlikning ishsizlik bo'lishiga qanday ishsizlik vujudga keldi deyish uchun qanday shartlar amalga oshirilgan yoki qanday ko'rsatkichlar ifoda etilishi lozim buning uchun fuqaro mehnatga qobiliyatli bo'lishi ya'ni shaxs ishsiz bo'lishi uchun oldingi ma'ruzalarda aytib o'tgan edikki shaxs mehnat resurslari avvalambor mehnatga layoqatli mehnatga qobiliyatli bo'lishi kerak agar shaxs mehnatga qobiliyatli bo'la turib mehnat bilan band bo'lmasa u ishsiz hisoblanadi lekin fuqaro shaxs mehnat bilan band bo'lmagan holatda u mehnat layoqatiga ega bo'lmasa ya'ni pensiya nafaqaxo'r bo'lsa e, yosh o'smirin bo'lsa yoki nogiron bo'lsa u albatta bunday shaxs u ishsiz hisoblanmaydi chunki u mehnatga qobiliyatli bo'lishi kerak ikkinchi sharti fuqaro ishga yoki va ish haqqiga ega bo'lmasligi lozim ya'ni ishsiz bo'lishi uchun u mehnat daromadiga o'zining kuchini e, qiymatiga yarasha ya'ni daromadga ega bo'lmasligi lozim uchinchi sharti bu fuqaro ishlashga tayyor bo'lishi ya'ni ishsiz shaxs vaqtinchalik qandaydir bir ishsizning qandaydir bir shakli asosida ishsiz bo'lishi kerak va u kelajakda ishga e, ixtiyoran tayyor bo'lishi lozim hioblanadi to'rtinchi sharti bu mahalliy mehnat organida ish qidiruvchi shaxs sifatida ro'yxatdan o'tishi kerak mamlakatda ishsizlik darajasi ishsizlarning rasmiy ravishda ro'yxatdan o'tganligi bilan belgilanadi shuning uchun ba'zi mamlakatlarda statistik ma'lumotlarni ishonchsizlik darajasi ana shu e, rasmiy ravishda ishsizlikdan ro'yxatdan o'tmaganligi va o'zi e, e, ish qidirib yurayotganliklar soni nuqtai nazaridan e, mamlakatda stati, rasmiy statistik ma'lumotlarga nisbatan stati, ishsizlik darajasi ancha yuqori hisoblanadi ishsizlikning kelib chiqish sabablari va oqibatlari ishsizlik turlari shaklan kelib chiqishiga ko'ra mazmunan yoki namoyon bo'lishiga ko'ra davom yoki davom etishiga ko'ra yoki egallagan makoniga ko'ra har xil bo'ladi paydo bo'lish sababiga ko'ra ishsizlikning friksion tarkibiy mavsumiy va davriy turlari mavjud ya'ni asosiy ishsizlik turlarini ko'rib chiqamiz kimlar ishsiz hisoblanadi boya yuqorida aytib o'tdik Me, avvalambor mehnatga layoqatga ega bo'lgan aholi bo'lishi lozim ishsiz bo'lishi uchun ixtiyoriy ishsizlar bular ixtiyoriy ravishda yollanma yoki shaxsiy faoliyat bilan band bo'lmagan va mehnat layoqatiga ega bo'lgan aholilar o'quvchilar va o'n olti yoshdan katta bo'lgan talabalar uy bekalari hisoblanadi iqtisodiy faol aholi ishchi kuchi ish bilan bandlar va ishsizlar ish i̇ş bilan bandlar bular yo'llanma yoki shaxsiy faoliyat bilan to'liq hissada band bo'lgan shaxslar hisoblanadi jumladan quyidagi holatlarda ishlamayotgan taqdirda ham ularni ish bilan bandlar deb yuritdilar bular kasallar ta'tilda bo'lganlar namoyish turli xil ko'rgazmalar ijtimoiy namoyishlar eytayotganlar ət tabiiy ofatlar tufayli ishsiz qolganlar ishsizlar deb ish joyiga ega bo'lmagan faol ish qidiruvchilar va xohlovchilarga aytiladi ishsizlik darajasi mehnat bozorining hozirgi paytdagi ahvoli haqida va unda muayyan vaqt mobaynida ro'y bergan o'zgarishlar to'g'risida tasavvur beradigan asosiy ko'rsatkichdir ishsiz ishsizlik darajasini aniqlashda ishsizlar ya'ni mamlakatda ishsizlik ro'yxatidan o'tgan ishsizlarga nisbatan ish bilan bandlar va ishsizlar ya'ni jami mehnatga mehnat, mehnat resurslari mehnatga layoqatli aholi soniga nisbatiga aniqlanadi ya'ni misol tariqasida ko'rishimiz mumkin ishsizlar yetti yuz ming kishini tashkil etadi jami mehnatga layoqatli ya'ni mehnat resurslari o'n uch butun o'ndan ikki millionni tashkil etadi uning nisbati Ee, ya'ni ya'nin olib qaraydigan bo'lsak besh butun o'ndan uch foiz bu ishsizlik darajasini keltirib chiqaradi uyga vazifa sifatida quyidagi topshiriqni amalga oshirishlariniz talab etiladi hurmatli talabalar yuz million aholi mavjud bo'lgan davlat mamlakatda undan yigirma to'rt millioni o'n olti yoshgacha bo'lgan bolalar o'ttiz millioni ishchi kuchi yoshidan o'tgan aholi soni uch million olti yuz ming ishsizlar soni bir million ish qidirib yuruvchilar soni bo'lgan mamlakatda ishsizlik darajasini aniqlandi ya'ni o'tilgan tushunchalar e, to'g'risida bilimimizni ya'ni oshirish maqsadida quyidagi masalalarni yani, bajarib e, meni shaxsiy kabinetimga yoki <laughs> ijtimoiy tarmoq telegram orqali <laughs> javobini yuborishingiz mumkin yoki <laughs> taqdimotniga javob yuborishingiz mumkin bo'ladi ishsizlikning ijtimoiy oqibatlari nimalarni keltirib chiqaradi ishsizlikning salbiy hamda ijobiy oqibatlari mavjud ijtimoiy ishsizlikning salbiy oqibatlari ya'ni kambag'allik darajasini oshirish e, aholining ijtimoiy mavqeini pasaytirish turli xil ish tashlashlar namoyishlar tartibsizliklarni keltirib chiqaradi ya'ni ishlab chiqarishni qisqartirishi ishsizlarga ijtimoiy xarajatlarni ya'ni nafaqalarni ko'payishi milliy daromadning pasayishi turmush darajasi aholining turmush darajasining pasayishi soliq to'lovchilarning pasayishiga olib keladi ishsizlikning iqtisodiy oqibatlarining ijobiy tomonlari ham mavjudki bular iqtisodiyotning tarkibiy o'zgarishda ishchi kuchi zaxirasining vujudga kelishiga olib keladi ya'ni ma'lum bir hududda ishsizlar ishsizlar sonining ko'p bo'lishi mazkur hududda E, ishlab chiqarishda e, yani tarkibiy o'zgarishlarni olib borish imkoniyatini vujudga keltiradi ya'ni qandaydir bir yangi ishlab chiqarish e, korxonasini ochish qandaydir bir e, yangi iqtisodiy sohani jalb e, qilish imkoniyati vujudga keladi ya'ni bu ishchi kuchining zaxirasini vujudga keltiradi ikkinchi esa bu mehnatga bo'lgan munosabatlarda ishchi xodimlar o'rtasida raqobatni kuchaytiradi ya'ni ishchi kuchi o'rtasida e, sog'lom raqobat vujudga keladi ta'lim darajasi va malakasini oshirish uchun bandlik ta'tili vujudga keladi ya'ni e, ishsizlar e, sog'lom raqobatda ishtirok eta olish uchun o'zining bilim va saviyasini malakasini oshirish uchun ma'lum bir muddatga ega bo'ladi keyingi ijobiy tomoni bu mehnat samaradorligini oshishini rag'batlantirish ya'ni o'sha mehnat samaradorligini ya'ni yaxshi ishlash ya'ni ishsiz qolmaslik uchun yaxshi ishlashni amal yaxshi ishlashga mehnat samaradorligini oshirishga undovchi holat hisoblanadi oxirgi oh, okay, bugungi mavzumizdagi oxirgi oh, okay, rejamiz bu o'zbekistonda ishsizlikning o'ziga xos xususiyatlari hisoblanadi so'nggi yillarda xususan buxoro viloyatida ishsizlar soni va darajasi nisbatan kamayishi kuzatilgan bo'lsada endi bu kamayish kuzatilishiga asosiy sabab ishlab chiqarish sohalarining yirik ishlab chiqarish sohalarining korxonalarning ko'payishi mamlakatda ishlab chiqarishni rivojlantirish tayyor xom ashyo ishlab chiqarishdan to'liq tayyor mahsulotlarni ishlab chiqarishga o'tishimiz natijasida ya'ni ishsizlar sonining keskin kamayishiga olib kelyapti lekin biroq bu miqdor hanuzgacha salbiy va muammoli darajada kelmoqda mehnat va aholining ijtimoiy muhofaza qilish vazirligi tomonidan amalga oshirilgan monitoring <laughs> natijalari ko'rsatishicha <laughs> Iı, va viloyat statistikasi ma'lumotlari asosida ikki ming yigirmanchi yilning birinchi yanvar holatiga ko'ra viloyatimizda ishsizlar soni ikki ming kishini tashkil etib ularning iqtisodiy faol aholidagi ulushi ikki foizdan iborat bo'lgan ishsizlikning davomiyligi ishsizlik maqomiga ega bo'lgan shaxslarning shu davr oxiriga kelib ish qidirish muddati o'rtacha qancha davom etganligini ko'rsatuvchi hajmdir mamlakatdagi jami ishsizlarning asosiy qismi qoraqalpog'iston respublikasi farg'ona andijon namangan samarqand surxondaryo viloyatlari hamda toshkent shahri hissasiga to'g'ri kelmoqda shuningdek ishsiz fuqarolarning katta qismini qishloq aholisi tashkil etmoqda ya'ni bu albatta mavsumiy ishsizlik ya'ni mavsumiy mehnat aholining mavsumiy mehnat bilan band bo'lishiga bülüşü, bilan bog'liq hisoblanadi ishsizlik tarkibi uning sabablariga ko'ra ishdan ixtiyoriy ravishda bo'shaganlar ishdan bo'shatilishi natijasida o'z joyini yo'qotganlar hamda mehnat bozoriga birinchi bor kelganlar hamda ma'lum muddatga uzilishi yoki tanaffusdan so'ng mehnat bozoriga kelganlar bilan bog'liq hisoblanadi hurmatli talabalar bugungi mavzumiz ya'ni shulardan iborat edi keyingi mavzuda ma ma ko'rishguncha xayr